Bismillahirrahmanirrahim. As Salamu alaykum hörmətli izləyicilər. Abdilik Mühim Xəbərlər proqramımızın kövrü şuların qarşılıq edirik. Mən Abdullah Yalqın. Qadirli izləyicilərimiz, ya, bu gün 2023-cü il, 23-cü iyul, yüksənbə, hər yüksənbə günu atdığında bir həftə ərzində bu lob ötən məlyevətilimiz Şərq Türküstanı ilə qədər bolsun və dünya kön tərtibidəki ən mühim xəbərlərini qısa analiz qan şəklində huzurunu sunub kilyatımız. Qanındaqda aldı bilən bu həftə ərzindəki xəbərlərin mövzularını görək.

pokiston o'lim oldidan sharq turkiston ziyoratiga qattiq norozilik bildirildi va henriki singar tuyuqsiz bejingni ziyorati bo'ldi shunda qilib xitoy tashqi ishlar ministrining izdiraksiz yo'qolb ketishi 'an istigbori amaldari zo'r kuch bilan xitoyni xirisiga taqobil turish kerak va xitoy turkiyadagi yerlik muxbirlar orqali turkiya xalqini qaymoqtirishga urindi Demək, bu həftədəki ən məşhur xəbərlərimiz buladən ibarət. Bunda da birinci xəbərimizdən başlap, göz yurgutub ötəli. Amerika Şərq-Cənub Asiya adrı ittifaqını hıtığa orta qalış duruşuna çağırdı. Əlbəttə, qadirlilik görmədərimiz uzun müddət yani. Amerika məyli Avropadakı ittifaqdaşlarından busu və ya ki Şərq-Cənub Asiyadakı Xitayın ətrafıdakı dövlətlərini bolsun. Əlbəttə bu yanınki bu yerdagi bu rayonlardagi xitoyni yo'lsizligi hammamizga ma'lum e, u uyardagi davlatlarni har e, qaysi sohalarda o'zi bilan hamkorlashib turib xitoyga qarshi turishga undab kelyotidi va nurg'un ittifoqlarni tuzyotidi amerika tashqi ishlar ministri antonio blinken indoneziyanig jakartada ochilgan e, sharq janubiy osiyo adir ittifoqi a'zo davlatlar yig'iniga qatnashib e, bu davlatlarni xitoyning majburlash harakatiga o'rtaq bulturish o'rtoq qarish turishga chaqirdi fransiya xalqaro radiosini o'n beshinchibu bu tashqi ishlar albatta byr sharq jaubiy iyat a'zo davlatlarning tashqi ishlar ministrlari yig'iniga qatnashdi bankin bu yerda yig'inda so'zlagan so'zida biz chuqum janubiy dengizni yo'l yurish arkinligini qo'g'dirishimiz va tayvan bo'g'izining tinichligini qo'g'dishimiz kerak degan so'zni qildik va shundaq qilib bu yig'inga albatta xitoy tashqi ishlar ministri sobiq xitoy tashqi ishlar ministri vanyi qatnashgan bu yig'inga blinkin bu yig'inda vanyi bilan ko'rishib suhbatda suhbatda yana vani xityni o'zini doimliq amerikadan amerikadan albatta bu yig'inda yana xitoynin janubiy deozdi kunsuri kengayayotgan harakatlari va tayvan bog'uzi kun suri ko'payayotgan parakandichilik harakatlari vashito sharq janubiy osiyo davlatlarini xitoyga qarshi ittifoqlashturishda eng yaxshi sabab bilan ta'minlayotganli ilgari surildi xabarlarda antonio Blinken yig'inda amerika bilan sharq janubiy osiyoitiq arkin uchiq gullangan bexatar xalqaro bilan tutashgan va chidamli indi tinch okean e, rayini tasavvurida biz bu davlatlar bilan bu rayondiki davlatlar bilan o'rtaq fikrda degan so'zni e, bildirdi e, indoneziya prezidenti bo'lsa axborotlarda uning so'zi e, joko videodauniis ittifoqining hin davtni vositachisi bo'lishga e, mos kelmaydiganligini aytib hindi tinch okean rayoni yangi jang maydoniga aylanib qolmasligi kerak degan shaklda so'z qilganligi e, bildirildi Yığın devamı da bilin ki, e, Van Yeni, bu yerdeki yığındaki sözde, agahlandırıp, Amerikanın Hıhtay hakkılarının Amerika hükümet organlarına kılgın hücumunun cevapkarlıkını, sürüş tıkılıdıkallıkını, Amerikanın bu hücumunun Hıhtay'dan kelgelikini, enıklıganlıkını hem e, Van Yeni'ye etkan yığın Demek e, bu şekilde e, bu hakkılarının hücumunun biz günlük haberimizde tefsili halde ettik. Ben ikkinchi kelsak, osharniboyliqlari xitoyga oqmoqda albatta bu masalani biz q bu o'ttiri shari parz q'i davlatlari bu yerdagi musulmon davlatlarninki xitoy bu buyoda qandoq sho'ng'ib atganligini, hatto bizning bu yerdagi musulmon davlatlarnin hech biriningki sharq turkiston maslasida uyg'ur musulmonlarni boshdan kochiryotgan bu paji adini hər qandaş bir şəkildə tilığa amma üçün Xitayın bu yerdə qandaş öz mənfəətlərdən başqa bu rayonda qandaş hərəkət qılıb atdığını xəbərlərimizdə olsun, söhbətlərimizdə olsun tilığa eləb ötdük. Bu qançılıq nədin nə kəyəgəlikini bildirdiyəğan bir xəbər hazırda Xitay oturuşuluq münasibətindən ki. Əlbəttə bu rayonudakı dövlətlər oturuşuluqdakı və Paris qoltuğudakı bay bu dövlətlərin hamısı Amerika bilan bo'lgan e, bexatarlik bi shirikchilik, shiriklik e, munosabatining kun e, yiriklashishiga agishib e xitoyga yiqili e, aloqasi kun xitoy e, bilan va tabiiyki buning natijasida e, tabiiy holatda Xitoyning bu xitoynin burii ta'siri kuchimi kuch e, o'n oltinchi iyulda turkiyalik so'zhig e, berildi bu xabar

başlığında qeyd edilirilən. E, Biliniriknin sallıq məlumatına görə Paris qoltuğu dövlətlərindəki şirkətlərin Xitaydakı səti viliş və məbləğ siliş qiyməti oxşaş məzgil dikidən 1000 həssə əşib. Yani, bu nöqtə intay mühim. 1000 həssə əşib 5 milyard 200 milyon dollarğa yetkən albatta saudiya arbabistonshahod buningki ikki ming o'ttiz o'ttizinchi yil tasavvur va saudiyani nurg'un sohalarda iqtisodiy ijtimoiy shaklda burilish shakllik o'zgartish e, qilman deb hoziri butun kuch bilan e, qilyotadi nurg'un albatta e, musulmonlarga loyiq bo'lmagan nurg'un ishlam bo albatta buni bilamiz e, va bu salmanshu Сауд Арабистаны Иордания мен Миср отырысы да жоған. Шу Неом түрі, яғни бір жаңа техникалық бір шаһарамды 26500 квадрат метр келді. Бұл жердегі нұрғын түрлерде Қытай билан Қытай бұл жерде болмас болмайды деп қарап отқандығы Қытайныңки болмас болмайдыған шерік деп қарап отқандығы нұрғын түріне Қытайның алды бұрын еп болғандығы мәселесі ма? Тілге айылған тез уақытта. Әлбетте bu iran saudiya arabistonnin uzun vaqt o'zim millatim boan davom ahayotgan yirikchilik munosabatini xitoy o'tira kirib bu yerda o'ngsh ichki davlatni munosabetini bu mu xitoyni ta'sirini kuchaytganligi i'a amerika bo'lsa xitoynin e, o'tirishroqi bu davlatlarga ta'sirni kusur kuchayyotqanligidan e, bu amerikani manbaatiga ta'sir ko'rsatishga boshliqanligini bildirib amerika markaziy qo'mondonlik shtabini boshlig'i qomandani maykl erik korila o'zini palatadagiyani so'zida e, qilgan so'zida buyerda ogohlantirib garchi amerika paris qo'lt davlatini asosliq harbiy hamrohi bo'lsinmi ammo xitoyni ununa buzg'unchilik qilmoqchi bo'layotganligini bejongni rayonga tijorat va harbiy eksportini hassilab oshyotganligini ta'kidlagan so'zida va xitoyning bu rayonnigi harbiy setishini o'tgan o'n yilda sakson prosent oshqanligini amerikanin bo'lsa setish miqdori o'ttiz prorsent tuvalganliini bildirgan demak bu darajada saliq maluot qarai va saudia arabistoni bilan xitoy o'trsiki qo'sh yo'naishli savdo hajmi o'ttiz yil ilgargi sakkiz yuz o'ttiz to'rt million dollardan butur bir yuz o'n yetti milliard dollarga yuksalgan bu миллион bulumberg yana arab birlashma halifliki bilan xitoy o tijorat ko'lami yuz yetti milliard dollarga yetgan deb bu shaklda soliq ma'lumot e'lon qildi qarab qorayik demak bu rayonda xitoyniki e, kun sari o'ziniki borliq e, nopuzini bu rayonda kuchaytiayotganligini bildirdi va bizning tabiiyki e, tabiiy holatimizni sharq turkiston masalasiga bu yerda chiqmayotganligi ovozni chiqmayotani jimma turmasii bu yerdan ko'rib olish ko'ri bo'lmas kerak shundaqla g'arb bilan ikki ming yigirma birinchi yili masalan arab birlashiv haliilii amerikani xitoynin huavi shirkitini telegraf to'ridan chiqarib o'tishini o'z ichiga yolg'an bir qism talablarni rad qilgandan keyin xitoy bilan yaqin ketgan yiqilishib ketganbuni rad qilgandan keyin f o'ttiz va boshqa qurol yaroq'larni serielish uchun boshlangan yigirma uch milliard dollarlik bu kelishim to'g'risidagi suhbatni to'xtatib qo'ygan amerika ammo arab birlashihidarhol xitoy bundan Bəriflə və bu yerdə Xitay ilə Xitayın El 15 tipli hünkar hücumçu, Maşiqçu, Maşiq ayırublan hücumçu və Maşiq ayırublanı sitə vağan. Demək, bu şəkildə davam qələtı bu yerdəki münasibətlər bu bizə nurgun məsələlərini açib gördü amiləti. Xoş, Amerika Maliyyə Ministri Xtai ilə Amerika ortaq endişələri məsələsində həmkarlışçı kerak. Əlbəttə, Ciyanət yerdəki Xitay ziyarəti 4 günlük

Hindistan ziyarət K20 dövlətlər qrupu maliyyə ministrləri yığınığına qatnış üçün Hindistanğa gəldəndə e, yığınca içiləşdindən sonra axbarçılara, müxfirlərin suallarına cavab verib bu şəkildə söyləyən sözə gəldim. Yelin axbarçalara e, birkan bayanatında Amerikanın Hindistanğa vasitəçilik görməyəcəyi, şerikdə qaraydı qaldaqını. E, Şunaqla xüsusi iğlik sahəsinin dost dövlətlərdən təmilləz siyasətində muhim rol o'ynaydiganligini bayon qilib hindistonni amerikaga ishlab chiqaradigan va eksport qiladigan joy deb qaraydigan shirkatlarni selialarni oshqanligini bildirdi bu yana bir tarafdan hindiston nupus ko'p va u yar nurg'un texniklimaillaii mollar ishlab chiqarildigan ishlab chiqarish bu mol ta'minlash zanjirini ko'paytatidi bilamiz nurg'un masillarda shuni davomda ta'kidlab kelyoii amerika

bildirishni yana bir tarafdan xitoyga berilgan bir, bir uchur e, bu deb qarldi albatta bu xo'sh yana bir xabarimizga kelsak xitoy hindiston munosibatidagi jiddiychilik kuchaymoqda bu uzun yillardan buyon davomlashyotgan masala e, yaqinqi mazgillarda xitoy hindiston munosibatidagi jiddiychilik davomli kuchaygan bo'lib hindiston bilan muqim munosabat o'rnatishni talab qildi chegara masalasida

Xitay Təşqiqlər Nazirliyinin elanında. Vəyinə Çeyçənkarga Hindistan tərəfindən Xitay ilə köləşib fikirləşib qəbul qıladığı çigaram məsələsinə həll qılışını ümid qıldığını etiqad. Xitay Təşqiqlər Nazirliyi bildirir ki, iki tərəf söhbətdə çigaram məsəsində kəyin qüvət hərbi qomandan dərəcəli söhbəti tezdin ötüzüşə qoşulğanlığını bildirishkən. Əlbəttə biz bu Hindistanın 2020-ci ildən başlayıb yeni hökumətin nürgün Xitay şirkətlərinə bolğan kontrolu gücləyib, təqşirüşünü gücləyib TikTok qatırlıq Çindən artıq Hindistanınki əbtliləyə əbtlərini çəklədiklərini amma ona məlum bu biz təfsilə halda şu vaxt bəgəntidə qalmadı. Və bu körüşdə Hindistandan bu, bu məsələdə Çin şirkətlərinə qarşı atan çəkləş tədbirləri məsələsində Hindistanın Çin şirkətlərinə adil müəmməni qısa, onu qısa, bunu qısa deyəndə kəmisik uçurmaydığan açıq bir södümü heti artırsan deyən şəkildə bunu tələb qıran. Xoş. <coughs> amerika amaldari xitoynin dorisi o'n minglagan amerikalikni o'ltirdi xitoynin bumishi xitoynin yo'lsizligi qonunsiz e, har xil yo'llar bilan dunyoda albatta amerikadamasa' dunyoning har qaysi joylarda xitoydan bununa o'xshash mayli zahrli chekimlik maslasda bo'lsin e, dunyoga bаlа te

Çak Şömer 16. yıldaki New York'taki muhbirlerin iki tüyüyle sözde. Ben yakında partiye halkıgan kanun lahiyesi oturu koyman. Bu lahiyye arkalık Fintanlı'nın müdafiye kanun dairesi kere gözüp onu tizgirleş ve onun geçitliğen tıktay şirketlerini cezalaş hukuku veriş katarlık asaslık kanunlarını e, öz içi oturu koyduğun kanun lahiyesi. Biz bu haftaki de bu kanun lahiyeni palatağa eğilip kirimiz diyen şekilde e, melumat Elbette bu ki zaharlik qoli o'tgan hafta shu muajiratniki amerikadiki bir uyg'ur qiiishimizoayotganligi berilgan xabarlarda amerikada panoilinayotgan bir uyg'urni fentani bilan hayotini ayrilganligixahiqdiu bir ko'rinish albatta buninki bu amerikadagi masuo'lsamis istanbulda faoliyat qilyotgan sharq turkiston yoshlar markaziniki

natijada nurg'un uyg'ur o'g'il e, qizlarniki xitoyni damig'a tushib bu zaharlikchi kimlikka humar bo'lish hadisini boliqini ham e, bildirdi e, uni oshkoris jinoyati turkiyada o'ttizga e, yaqin uyg'ur yosh zaharga o'ttizga e, yaqin uyg'ur yosh zaharga e, humor bo'lib qolgan bo'lib bular ichida uyg'ur xumar bo'lganlarni soni yigirmaga yaqin hozircha uyg'ur yoshlari ichidan bir qiz uch o'g'il xitoynin qori qo'li bilan zahar sababli hayotidan ayrilganligini ham bildirdi Demek ki, bu masalda albatta turkiyadaki nurg'ullirmiz ota e, onar bo'lsin intay Dünyanın qildianmasla dunyoni har qaysi joylaridagi e, yoshlarimizko'ngil bo'lishi kerak bo'lgan xitoynin har tarafdan o'zining qari qulini butun kuchi bilan qaysi yo'l o'chiq olsun shuni sinab ib bu uyg'urlarni e, har tarafdan e, yo'qotish uchun acizlaştırış için tırışı vatkallıkını hem mesbileşimiz gerek. Hoş, Pakistan ölüm adına Şarkı Türkistan ziyareti kattık narazılık bildirildi. Her kıtım bunun kokuşaş haber tilgı edin da elbette intayın bir aram bulmaz. içinimiz olan ki bugün e, bir gün kuyaşının nurdek oturdu turvatkan bütün dünyada her hıl şekilde ilan kılınıp aşkı ağırlığı vatkan, nurg'un surat video e, o'tirdi turgan ya'ni hech kim butun dunyo yeb bolaman desam yeb yeimayigan bir jinoyat ishilinyotgan bir mazgilda musulmonlar deyilayotgan insonlarni mayli qaysi shaklda opirilsa opirilsin xitoy tarafidan ya'ni o'shaga berib oshkor ularni so'zlayotgan so'zlari o'tirib quyayotgan so'zlar insonni echin acaba bir insan mı da var? Hatta inan malumatın başka bir malumatını izleyip bakayım. Ben dünyamda bir, bir Google diye nesim var mı da bir karab bakayım. Nurgun akbaratından nüfuzluk yalanan sözlük bir karab bakayım. Bu videoda rast montaj mı montaj yapmasın bilgi olmayan, bilgi olmayan kişi yok. Aşı derecede uçuktuysa, yani ama şu, ne misin söyleyip verip, yani muşunun kokuşaş, meyli Arap dünyasından bulsun, meyli nereden bulsun, o türlü kıyılvatkan mesleği insanı içindirdi. Bu muşu, şu,

so andazlıramdı. Dağlıq Məmməd Cümənin Cüməqargunun oğlu Məmməd Cümə hazırda. Xitayın Şabtul Damullarınsa hazırda zamandakı. Bular məna şu bütünlüy Xitayın axlap kimkəsə şındaq ünalğa oxşar Xitay öyğətən, Xitay yadaldırayan bu nəsini toxtmay söytləyirəm. Hə, bu nəsə ziyarət edib bular təsirlənib getdiyini bildirib. Əlbəttə bunun ziyaretin burun Pakistan'daki bu uh, bunların ziyaretin burun qalqara şərq türkstan təşkilatları birlikinin rəisi ayrim ziyarət məsisi gün tərtib çağırğan vaxtında iqtisabi vasitələrdə çağırıq qatı orduca bəyanat qılıb və onunun burun ziyarətə bağlı həm yana bulaniki sözləri iqtisabi vasitələrdə hiç qışqı başlananda ekin dərhal bunun qarşırazlıq bildirib bu yerdəki tilğanlıq məsələdə Allahdan qorxuşun gəlməli olduğunu ülmaq layiq alim layiq gəlməli olduğunu bildirdi amma afsus ki biz hətta sühbət məkulduq biz istiklada e, məna bilirsiniz Ömər Uyğur vaq binara ərisi Ömər e, Ömərxan ilə e, uyadıki bup getdən hətta şu ictimai kür vasitələrdə narazılıq bildirdikdən ki bunların söylərinin hamısının yalan hekəlikini bildirdikdən səbəblik bula Pakistanğa çüə düşməy o Ömərxan Uyğur süzn sağçı qəris qan sağçı onu apırıp e, soraqda deyə bu nəsanı qığanlıqını biz söhbətdə oturuk koyduk. O sohbet numa e, körüp çıksınlar. Pakistan'daki nöbetik ekvanda kanda hikayelerin bilişiyor. Aşağı sohbet ne hem körüşünler ümit kalmış. Hey, hoş. Henry Kissinger tuyuksuz Beijing'de ziyaret oldu. Amerika'nın sabah taşkışla e, 18. singar o'n sakkizinchi iyul болды bejindi ziyorat bo'ldi va xitoy davlat mudofaa ministri li shanfu vangyi hatto shiin bilan ko'rishdi bir qator ko'rishdi smbcni xabarda berildi bu henrika singarben xitoyning davlat mudofaa ministri hozirgicha hamma ma'lum bo'lgandek amerika Devlet ministri lloyd

amerika hukumatiga shaxsiy puhra sifatida bejongda ziyorati bo'lganligini bildirdi shunda qiib kesinri bilan ko'rishgan vaqtini amerika prezidentining kali vakilijonkerin bejongda ziyorati bo'layotgan vaqtga to'g'ri kelishi ham axbortnidiqqatni qo'zg'adi xitoy tashqi ishlar ministrligini xabariga asoslanganda kesingir bugun bu shu sobiq tashqi ishlar ministri vai bilan ko'rishganligi shijino bilan ko'rishganligi degandek bu kesingirniki uyerda bular bilan ko'rishganda qilgan <pod> so'zi ha o'zini xitoyni yaxshi o's xitoyni do'sti ekanligini bildirganligi har ikki davlatni yaqinda hamkorlasha oqimosligni tugutib tinch tinchlik bilan yashashi va qarishilishshdan saqlanish kerak deb bularni bildirdi ksingir deb xitoy bu shaklda e'lon qildi bayonotini endi bu yil yuz yoshqa kirgan bu kisingar nikson hukumatida tashqi ishlar ministri bo'lgan mazgilda amerikani xitoy bilan yaqinlashishida muhim rol o'ynagan va ayni vaqtdga amerika prezidenti richard niksonniki xitoyni ziyorat qilib shu muni bilan ko'rishib xitoy munosabatini xitoy amerika munosabatini boshlashga sabab bo'lgan bir kishi deb shu xitoy axborotlari henri kn ajoyib maqtab xabar berdi bu berdii ziyoratda CNN snni xabarida bildirilishicha voni e, ksingar bilan ko'rishganda xitoy rejimini amerikani xitoyga qaratgan siyosiyga bo'lgan andissini bildiribxitoyni o'zgartirishga urinish mumkin emas xitoyni to'sish va kontrol ostiga ilish tehin mumkin emas deb ilgan va u so'zini davomlashtirib amerikani xitoyga qaratqan siyosiy singr uslubidiki diplomatik aql va nikson uslubidaki siyosiy jasoratni talab qildi deb belbuni xitoy апаратыa bun мактап кеtish b sага o'xsшош bizгa ы tazim qilib kel chiroyli gap qilian inson bo'ls degan sheklda tulkini qila gapini qarayli mumkin emas

jvoxo'sh yana bir xitoy tashqi ishlar ministrining izdiraksiz yo'qol ketishi qadrli ko'rrmanlarimiz bu hozir o'tgan oydan boshlab yo'q hozir vaqda tu kulli xitoy tashqi ishlar ministrliinin bayonatchisinin muxbirla bagan so'zi dunyodagi ang kulkili an masxra qolgan so'z desak bo'ldi buni Bunu kanda yoktu etti, nimiş yok etti bilmemiz lazım. Vakit, zaman hemen aldığımızda. Ee, yani bu Mağınan'ın sözü de muhbirlerini kütüveriş Nurgun suallarını payda peydah kıldı. Bunun belgenin cevabı. Ee, Minister Çingan'ı üç hafta'dan beri kameralarla ki dair. Nim, nim buldu o da bunun dair sorulan sorulara. bu masala to'g'risida hech qandaq ma'lumot yo'qligini va xitoyning diplomatik faoliyatlarini har doimgia o'xshash davomleshayotganligini bildirdi Maunin. ya'ni bu haqiqatanya demak u o'zining ministriyani o'zi tashqi ishlar ministrinin bayonatchisi ministrliknin bayonatchisi ya'ni o'zining ministrininki nadeganligini ne bo'gan bu ishdan xabarim yo'q degan shaklda shu qadar masxar kulkilik bir javobda jurnalistlar bu to'g'risida xitoyning dunyodagi o'rni va nupuzini nazarda tutganda ministrni jigirmach kundan bu buyon ko'rinmasligi haqiqatan g'alati bir ish deb The Guardian gezti bo'lsa xitoyning ijtimoiy aloqa toriiboda ministrni yo'qolib ketishiga aloqador har qanday munozirlarni cheklanganligini Chingon qayerda degan izdashlarning hammasi javobsiz qiyotganligini bildirgan qarab qaabq

amrika moliya ministri jannet yelin xitoyda bo'layotgan xitoydi ziyorat bo'lgan vaqtida va o'ninchi yo'lda ssomintaqa bosh ministri bilan ko'rishgan vaqtidami chingan hech bir bu ko'rishlarni hech qaysisida yo'q deandi demak bu shaklda kulkili bir ishlar bo'li o'tidi xitoyda ko'rmis zaman İngiliya istihbarat əməldarı zoru küç bilən Xitayın xərisinə təqabül turuş. Kerək. İngilteranın hərbi istihbarat idarəsi, hərbi istihbarat 6-cı başqarməsi deyib atıldı ki, MI6 deyib. Bu toyuqsuz özünü bu istihbarat orqanı nə aşkarlıb, yillardır bu məxfi quruluşun arasını nimada fransiya xalqaro radiosining xabarida o'n to'qqizinchi iyul chex poytaxti pragada bu angliya istixbarot idorasi boshhigini o'tirig'i chiqib bu yerda qilgan so'zi zo'r kuch sarf qilib xitoyning qirisig'i taqobul turish kerakligini ta'kidlaganligi haqida bir xabar baedi fransiya xalqaro radiosi e, bu albatta e, intayn buninki ommaviy so'ronga chiqib bundoq gap qilishi intin oz uchraydigan ko'rilmaydigan bir masala deb butli einan u bu yerda so'lagan leksiyasida angliyaning texnik ko'p kuch manbalarini sarf qilib xitoynin qirsig'ia qabul turish kerakligini xitoy rejimi raisi Xi she rossiyani ukraina qilgan tajovuzchilik urushini eniq degan shaklda praga baharning 55 yillik munosabati bilan angliya maxfiy istixbarot idorasini boshlig'i richard mor angliya bashalchisining pragadai pragadagi praga to'ralg'usida qatnashib leksiya so'zlagan bo tunjiq etim o'zini oshkorlagan bu yerda richard mort leksiyasida xitoyni iran berma qatorlik mustabid hokimiyatlarni qo'llaydiganligini oshkorlagan uning aytishicha xitoy rossiyani ukrainaga qarshi urushni qo'llagandan boshqa iran va bermini o'z ichiga olgan dunyoni har qaysi yeylardai bir qancha yirginishlik va chirik diktator rejimlarni va kuchlarni qo'llab kel bildirgan richard mor xitoyni tanqidligan holda bermiddin iborat isl davlat yuz berayotgan ishlar bizni hayron qoldirdi bu to'lima ichini chiq bir ish man xitoynin bu ichini chiq masalarda haqiqatdan masuliat bo'lishini sirayman chunki xitoy mazkur hokimiyatlarni eng muhim qo'llogchisi agar xitoyni qo'llaishi bo'lmagan bo'lsa bu chirik diktatur hokimiyatlar bu kuchlarning hozirqida harakat qilladianlii ko'rish tas degan shaklda so'z qildi demak qarab bir kişinin sözü elbette normal bir ya muhbir onun bunun sözü emez yani. Bütün varlık barlıq dünyaya aşkarlanmağa məlumatla kuldu buldu dünyanın arkanda istihbarat təşkilatının beşirik ya. Yani bu sözler herkes bende alam dəb koyduğun sözler Bunun her bir sözleri nurgulluğun dəlil ispatlığa tayanğam buludu elbette. Demek ki Xtay'ın ki cinayetleri Tekrar dünyaya aşkarlanmak nurgun cinayetlerden kürmanlar işkellekine bu alvete. xo'sh xitoy turkiyadaki yarlik muxbirlar orqali turkiya xalqini qaymuqtirishga urindi yana shu xitoyniki numussizliklari qarab qoayli ya'ni bu turkiyada albatta faqat turkiyada emas dunyoning har qaysi joylarida arab davlatlarida nurg'un bu axborot tashviqotga xitoyning siyloan mablag'i u yerda nurg'un organlarni qurib har xil tillarda

Xitayning ki təşviqatına bir orqan qurulğan. Bu qətim Xitay özünü tarat qulur namda apağan və ziyarət qıldırğan bu tət atalmış müxbir. Nomussuzlar ki Xitayning tağırtaq bulanı Türkiyə tarat qulurdan Türkiyə axbaratın vəkillə ömək kilib məşədə atalmış Şinjandakı məş özgürüşlər, bu ular qilishdi bularni og'zi bilan taog to'g'rida bularni amilyati o'znig xizmatchisi ekanligini oshkorlamasdin amiliyati bu ikki ming o'n oltinchi yilda turkiyada qurilgan xitoy xalqaro radiosi turkiya qanili ham radio bo'ldi masalan istanbul anqara izmirda asosli va turkiyani nurg'un shaharlarida tartilgan rasmiy radio qanalidan kechk kunduz xitoyni tashviqotini qildim va youtube kanalda

bu darajada numussiz yani. bu darajada axloqsiz yani sening xizmatchilaring sining diginingdan boshqa nimani qilolaydiki bular turkiyada aslidia turkiyada kechkund sni tasviqot sinini nima desang shuni qilayotgan maxluqlar bula boshqa bulardan boshqa sening n ksi boshqa narsa yeishi mumkin emas buarnikiammo buni ar til qolmaydi k barliq nara hayron qlan deb bularni tili orqali kaplam turkiyaga kaplam bular bu, yana shu xitoynin turkiyadaki axborati bo'lgan taratqusi bo'lgan bu seri yana xitoy xitoyniki shu xalqaro masalan china radio international turk fm deb shu ism bilan qurgan buni qisqartilmasa seri oy deb turkiyada shunaq seri ay turk deb butun youtubeda kanal kanalibor xitoy xalqaro radiosi turkiya kanalda da tobalarda maqolalar e'lon qilgizibshu turkiyaniki xaliqlarniki turkiyaniki va dunyoniki uyg'ur turiklar haqida uyg'urlar haqida bo'layotgan butun xabarlarni zulm uchravati degan narsani hammasini yolg'on ekanligini g'aribni o'yini ekanligini biz amii berib ko'rdik hammasi shundaq go'zal ekandab buyoqda ishonmaslikka turkiyadagi axbort iailinayotgan masalalarga buni buni inka qaraydigan bo'lsak nur'un osni a bаshqa turki dunyoni haр qandай ulardan boshqa bu ishlarni biladigan bildia nur'un yozgan ynimada bularni ayblab mashirlik olat so'rab degandek bu bularniki tashviqotni hech nimaga yorimaydian E, bildirişken ve e, hocayillerine bu atılmış yollanmaların ki elbette Hıhtay hocayillerden maaşıyla ve olan ki hocayillerinin razı olmayan hiçbir neslini yazanmaydı kallıkın hem bildirişken şu yedik suretlerden bir demek ki kadarlık görmelerimiz bu şekilde bu haftadaki ...hayırlarımız... Hə, məşədə axırlaşdıraydı. Bəxiddən duruğun işlər buluyotu dünyanın arxası kəylərdə. Amma qılçılıq toxtamasdan hər kitimizə, mücadiləmizə davam qədimiz axırqı nəfsimizə gə. qədər. Xitayın bu təcavüzçülüyü, çuqum, bir gün çuqum tükəyədi. Allah subhanəhu və təala ömür versin. Et 2 gündəlik xəbərimizdə həftə axırədəki Əbtilik xəbərimizi köləşkə aman doğuşlar. Assalamu alaykum və rahmetullahı teala və bərəkətu.